Type C to Type C. Keling, dastlab dizayni va portlarga to'xtalsak. Rockflow 16 ning dizayni boshqalardan farq qiladi. Dizayni ancha nafis. Mana 2023-yil ham o'z yakuniga yetmoqda. Asus esa bir-biriga o'xshamaydigan kuchli kompyuterlarni taqdim qilishdan charchamayapti. Bugun sizlar bilan boshqalarga umuman o'xshamaydigan Rockflow X16 haqida gaplashamiz. Uning boshqa laptoplardan farqi nimadaligini bilish uchun esa videoni oxirigacha ko'ring. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Faris Abduraimovman. Sadi Boss. Ha, nima qilsan? Obzor qilmoqchiman. Nimani? Notebookni. Bu o'tgan safarga o'xshab qolmaydimi? Boshqa notebooklarga o'xshamagan joylarini yoritib bera olasan? Yoki olmaysan bo'lmasa obzorni. Men obzor qilaman, sen tomosha qilasan. Ha, davay, bo'pti. Qani, aytib ber. Nima bor yangiliklar? U Wi-Fi 6 va Bluetooth 5.2 qo'llab-quvvatlashi bilan ta'minlangan. Bu esa tez va barqaror ulanishni ta'minlaydi. Shuningdek, u bir qator portlarga ega, jumladan Thunderbolt 4, USB Type-A va HDMI. Bu esa turli qurilmalar bilan moslashuvchan ulanishni ta'minlaydi. Bundan tashqari, laptopda 16 dyumli QHD ROG Nebula HDR displeyi mavjud. Bu ekran 240 Hz yangilanish tezligi va 3 milisekund javob berish vaqti bilan ajralib turadi. HDR, ya'ni High Dynamic Range texnologiyasi yorqinlik diapazonini kengaytiradi. Bu o'yin va videolarda yanada jonli va tabiiy ranglar bo'lishiga javob beradi. Nebula HDR displeylarida ko'zni charchoqdan himoya qiluvchi, ya'ni ko'zga zararli nurlarni kamaytirish kabi xususiyatlar ham bor. Touch screenda Gorilla Glass DXC dan foydalanilgan. Bu degani ekranning zarbalarga, tirnalishlarga va boshqa turdagi mexanik ta'sirlarga chidamliligini anglatadi. Bundan tashqari, siz ekranda barmoq bilan tekkanda qolib ketadigan yoqimsiz izlardan ancha xoli bo'lasiz. Rockflow X16 kuchli, lekin og'ir emas. Shuning uchun uni ko'tarib yurish muammo tug'dirmaydi. Uning ingichka profili, ya'ni 194 mm'lik qalinligi uni olib yurishga qulay qiladi. Ha, sezganingizdek, bu laptopdan planshet sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Xohlasangiz qo'l bilan yoki karobka ichidan chiqadigan maxsus Asus Pen 2.0 bilan ishlatsangiz bo'ladi. Bu xususiyat esa dizaynerlar va ijod qiladiganlar uchun ayni muddao. Bu narsa ularning ishini bir necha marotaba osonlashtiradi. Ha, aytgancha, bu ekranning diqqatga sazovor yana bitta narsasi bu ekranning 360 gradusga aylanishi. Bu xususiyatlar tufayli siz nafaqat o'yinlarni, balki filmlarni yoki boshqa kontentlarni ham o'zingizga qulay turli burchaklardan tomosha qilishingiz mumkin. Nvidia DLSS 3 hamda Reflex texnologiyalari yordamida esa har qanday o'yin yoki tasvirlar juda ham aniq ko'rinadi. Laptopning asosiy xususiyatlaridan yana bittasi bu uning kuchli ichki tuzilishida. Rockflow X16 14 yadroli Intel Core i9 13900H protsessori bilan ta'minlangan. Bu esa unga juda yuqori darajadagi ishlash qobiliyatini beradi. Shuningdek, bu yerda GeForce RTX 4060 videokartasi ham bor. Bu videokarta eng talabchan o'yinlarni ham eng yuqori sozlamalarda silliq o'ynash imkonini beradi. Doimiy xotira esa bu yerda 1 terabaytlik SSD disk. Yana bir qiziq ma'lumot. Bu laptopning 2 terabaytlik doimiy xotirali va 4070 videokartali varianti ham bor. Endi bu laptopda ishlayotgan vaqtingiz, asablaringiz qanchalik dam olishini tasavvur qilyapsizmi? Uning batareyasi 10 soatgacha ishlash muddatini ta'minlaydi. Bu esa foydalanuvchilarga uzluksiz ishlash imkoniyatini beradi. O'yinlarni esa quvvatlagichga ulagan holda o'ynash maslahat beriladi. Bu esa yangilik emas, chunki bu maslahat hamma gaming laptoplarga beriladi. Bu laptop Dolby Atmos qo'llab-quvvatlovchi kuchli ovoz tizimi bilan ta'minlangan. O'yin o'ynayotganingizda quloqchinlarsiz ham bemalol karnayning o'zidan chiqayotgan ovoziga qarab o'ynasangiz bo'ladi. Ana endi bu laptopning boshqa bunga o'xshash laptoplardan asosiy farqlari haqida gaplashsak. Birinchisi, bu laptopning 16 dyumli ekrani. Ya'ni ekran juda ham katta emas yoki juda ham kichkina emas. Ikkinchisi, bu uning vazni. Shu segmentdagi boshqa laptoplarga qaraydigan bo'lsak, ular bunchalik ixcham emas. Bu laptopni birga olib yurish rostdan ham qulay. Va eng oxirgisi, bu laptopning avtonom tarzda juda uzoq muddat ishlab berishi. Ana endi testlarga o'tsak. Ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha,
Hayır. Backstage uning boshqa laptoplardan farqi nimadaligini shaxs yoki qarab no laptopning asosiy xususiyati tibo biroli o'yinlarni esa uning boshqa laptoplardan farqi nimadaligini bilish uchun esa videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. HDR, ya'ni High Dynamic, Dynamic ko'zga zararli nurlarni kamaytirish kabi xususiyat kabi. Rockflow X. Uning vazni atigi 2 kg bo'lib, uning ingichka profili. Bu esa foydalanuvchilarga uzluklik